Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man ala huwa ba'd. Allah ta'ala'nın madadı bilen Arab tili derslerimizin inabetteki 21. sonunu boşdayımız ve bu dersimizde 40. hem de 41. derslerini urganib çıkamız. Derslerini boşlaştan oldun, utken dersimizde bergan maşqlarını, yana bir cevablarını iştirip utamız. Xo'p, utken dersimizde 38 hem de 39. mashqlar uyga vazifa qilib berilgan ekan. 38-chi mashq. Dars o'qildi. Quri'ad-darsu. Quri'ad-darsu. Bu quri'a xuddi kutiba shaklida. Yuqorida misollari o'tgan edi mashq matnida. Kecha buni qisqachagina tushuntirib o'tgan edik. Shuning uchun alohida to'xtalib o'tirmaymiz bu masalaga. To'g'ri topilgan bo'lsa kerak deb umid qilamiz. Duppi kiyildi. Lubisatit taqiyyatu. Lubisatit taqiyyatu. Suz iştildi. Sumi'al qawlu. Sumi'al qawlu. Kichkina deraza ochildi. Futihash shubbaku s-sagiru. Futihash shubbaku s-sagiru. Katta stakan sindirildi. Kusiral kubul kabiru. Kusiral kubul kabiru. Palto qış günüde kiyiladi. Yulbasul mi'tafu ayyamash shita'i. Yulbasul mi'tafu ayyamash shita'i. Muallima hurmat qilinadi. Tukramul muallimatu. Tukramul muallimatu. Kovush tozalandi. Nuzzifal jurmuqu. Nuzifal jurmuqu. Yoqayni kir qilma. La tulawith yaqataka. La tulawith yaqataka. Yoki la tuwassix yaqataka. Ikkalasi ham durust. Daftar kir qilindi. Luwithatil kurrasatu. Luwithatil kurrasatu. Savdogar tovarni sotdi. Ba'at tajirul bida'ata. Ba'at tajirul bida'ata. Dukanda tavar satıldı. Bi'atil bida'atu fid dukkani. Bi'atil bida'atu fid dukkani. Siz hürmet kılınasız. Antum tuhtaramuna. Antum tuhtaramuna. Biz hürmet kılınamız. Nahnu nuhtaramu. Nahnu nuhtaramu. Pullaring qayerda? Cho'ntagimda. Ayna nuquduka? Fi jaybi. Ayna nuquduka? Fi jaybi. Kovushingni kiy. Ilbas jurmuqaka. Ilbas jurmuqaka. Duppingni kiy. Ilbas taqiyataka. Ilbas taqiyataka. Xo'p, mana shu bilan 38-chi mashqimiz tugadi. 39-chi mashqni javoblarini eshittiraman. Qachon kelding? Hozir. Mata ji'ta? Al-ana. Mata ji'ta? Al-ana. Mahmud keldimi yo Saidmi? A Mahmudun ja'a am Saidun? A Mahmudun ja'a am Saidun? Eshik ochildi. Futihal babu. Futihal babu. Deraza ochildi. Futihash shubbaku. Futihash shubbaku. Duppi kiyildi. Lubisatit taqiyyatu. Lubisatit taqiyyatu. Bu xatni sen yozdingmi? A anta katabta hadhihi risalata? A anta katabta hadhihi risalata? Bu daftarni sen kir qildingmi? A anta wassakhta hadhihi al-kurrasata? أأنت وسخت هذه الكراسة؟ يوكي أأنت لوثت هذه الكراسة؟ أأنت لوثت هذه الكراسة؟ إكلاس هم درست. چمدان قير دا بوير دا خانة دا. أين حقيبتك؟ هنا في الحجرة. أين حقيبتك؟ هنا في الحجرة. صوت قير دا. أين الساعة؟ أين الساعة؟ Said safardan qaytdimi?
هل رجع سعيد من السفر؟ هل رجع سعيد من السفر؟ من سفره desek noto'g'ri bo'ladi. Chunki safaridan demadi, safardan dedi. Shuning uchun minas safar deb safarihi deb aytmaymiz. Yuqoridagiga moslashtirib safarihi deb yozgan birodarlarimiz bo'lsa to'g'rilab qo'ysinlar. Bu safarihi deb bu yerda oxirida hi qo'yilishi noto'g'ri bo'ladi. Bu soat qancha turadi? 5 so'm turadi. Kam tusawi hadhihi as-sa'atu? Tusawi 5 sumat. Kam tusawi hadhihi as-sa'atu? Tusawi 5 sumat. Xo'p, bu yerda soat muannas bo'lgani uchun yusawi demasdan uni muannas qilib tusawi deb aytayapman. Javobida ham tusawi dedim chunki gap soat haqida ketyapti. Devor soat qayerda? Ayna sa'atul jidari? Ayna sa'atul jidari? Uyg'otgich soat qayerda? Ayna sa'atul munabbihatu? Ayna sa'atul munabbihatu? E'tibor beramiz, yuqoridagi bilan hozirgini, bitta oldingi bilan hozirgini orasida ozgina farq bor. Birinchisida devor soati deganimizda, bu yerda devor soati izofa bo'lyapti. Sa'atul jidari bu izofa. Lekin uyg'otgich soat sa'atun munabbihatun bu sifat. Shuning uchun birinchisida aynadan keyin kelsa ham ayna aliflam qo'ymasdan sa'atu keyingisiga aliflam qo'yib sa'atul jidari deb aytamiz. Lekin ikkinchisida bu sifat bo'lgani uchun bunga al qo'shilishi mumkin. Shuning uchun aynadan keyin kelgan inobatga olib bunga boshdanoq al qo'shib aynas sa'atul munabbihatu. Aynas sa'atu al munabbihatu deb har ikkalasiga ham aliflam qo'shib aytamiz. Xo'p. Qul soat stol ustida. Sa'atul yadi fawqal maktabi. Sa'atul yadi fawqal maktabi. Bu so'zni sen aytdingmi? A anta qulta hadha al-qawla? A anta qulta hadha al-qawla? Mana shu bilan 39-chi mashqimiz nihoyasiga yetdi. Yangi darslarimizni boshlaymiz. Ad-darsul 40, 40-chi dars. Xo'p, birinchi navbatda lug'atlarni o'qib beraman. Shamsun. Shamsun quyosh. Qamarun. Qamarun oy. Kaukabun. Kaukabun yulduz. Samaun. Samaun osmon. Mana bizdagi samo so'zi ham arab tilidagi samaun so'zidan olingan. Ardun. Ardun yer. Matarun. Matarun yomg'ir. Jabalun. Jabalun tog'. Bahrun. Bahrun dengiz. Thaljun. Thaljun qor. Buhayratun. Buhayratun ko'l. Nahrun. Nahrun naharun deb hni fathasi bilan aytilishi ham mumkin. Naharun deb. Anhor. Daryo. Tulu'un. Tulu'un chiqmoq. G'urubun. G'urubun botmoq. Nuzulun. Nuzulun tushmoq. Su'udun. Su'udun ko'tarilmoq. Yawmun mumtirun. Yawmun mumtirun sifat bo'lib kelsa yomg'irli kun. Yawmun mushin. Yawmun mushin ochiq kun. Nadjun. Nadjun pishmoq mevalar haqida. Jumudun. Jumudun qotmoq yoki muzlamoq. Shadidun. Shadidun qattiq. Bardun. Bardun sovuq. Harrun. Harrun issiq. Xo'p, mana shu bilan lug'atlarimiz tugadi. Lug'atlarimizga tegishli alohida bir qoida yo'q. Faqat mana bizdagi
hozirgacha o'tgan lug'atlarimizdan shuni bilib olishimiz mumkin. Mana Shamsiddin, Qamariddin degan ismlar Shams quyosh degani ekan, Qamar oy degani ekan, din din degani. Shamsiddin dinni oyi degani, Qamariddin dinni oyi, Shamsiddin dinni quyoshi. Masalan, ko'rib qolsak agar Kavkabiddinni, demak bu dinni yulduzi degani bo'ladi. Xo'p, samo mana bizdagi samo arab tilidagi sama undan kirib kelgan ekan. Mavaro'un nahrni bilamiz mana. Nahr dengiz nima? Daryo degani ekan, buni o'tdik. O'sha Amudaryo bilan Sirdaryoni nazarda tutib, Anhorni daryog'i deb aytilgan. Xo'p. Va hokazo bugungacha o'tgan lug'atlarimiz shular. Lug'atlarimiz tugadi, matnni o'qib beraman. Tala'al kawkabu. Tala'al kawkabu. Yulduz chiqdi. Al-qamaru la yura fil laylil mumtiri. Al-qamaru la yura fil laylil mumtiri. Oy yomg'irli kechada ko'rinmaydi. Nazalal mataru. Nazalal mataru. Yomg'ir tushdi deyapti. Bizda yomg'ir tushdi deyilmaydi, yog'di deyiladi. Mana shunaqa o'rinlarda o'zimizga xos bo'lgan lug'atlar bo'lsa, o'sha lug'atlarni qo'yib tarjima qilib ketamiz. Xo'p. Sa'idtul jabala. Sa'idtul jabala. Toqqa chiqdim. Ha'ula'i yanziluna minal jabali. Ha'ula'i yanziluna minal jabali. Ana ular tog'dan tushyaptilar. Hadzal jabalu murtafi'un jiddan. Hadzal jabalu murtafi'un jiddan. Bu tog' juda baland. Mata taji'u ilayna غداً وقت غروب الشمس متى تجيء إلينا غداً وقت غروب الشمس بزنكيجه قاچان كيلسان ارتگه قياش باتش وقتده في الصيف يطول النهار ويقصر الليل وتنضج الأثمار كالبرتقال والليمون والتفاح والعنب وغيرها وتنزل الأمطار ويكون الحر شديداً Yozda kunduzi uzayadi, kechasi qisqaradi. Apelsin, limon, olma, uzum va boshqalariga o'xshash mevalar pishadi. Va yomg'ir yog'adi va issiq qattiq bo'ladi. Xo'p, bu kishi hozir yomg'ir yog'adi deyaptilar, bizda odatda yozda yomg'ir yog'maydi. Hammamizga ma'lum bu. Balkim bu kishilar turgan joyda yozlarda ham yomg'ir yoqqandir. Lekin o'z umuman olganda yozda odatda yomg'ir yog'maydi. Fi shita'i yaqsuru an-naharu va yatulu al-laylu va tanzilu ath-thuluju va tajmudu al-anharu wal-buhayratu va yakunu al-bardu shadidan jiddan. Fi shita'i yaqsuru an-naharu va yatulu al-laylu va tanzilu ath-thuluju va tajmudu al-anharu والبحيرات ويكون البرد شديدا جدا qishda kunduzi qisqaradi kechasi uzayadi qor yog'adi anhorlar va ko'llar muzlaydi sovuq juda qattiq bo'ladi al-kawakibu la tatlu'u fil layali al-mumtira al-kawakibu la tatlu'u fil layali al-mumtira yulduzlar yomg'irli kechada chiqmaydi. Yawmun mushin. Yawmun mushin ochiq kun. Yawmun mumtirun. Yawmun mumtirun yomg'irli kun. Fil bahri yakthuru as-samaku. Fil bahri yakthuru as-samaku. Dengizda baliq ko'p bo'ladi. Nadija ath-thamaru fi hadiqatina. Nadija ath-thamaru fi hadiqatina. Bizning bog'imizda meva pishdi. Fi ayyamil harri nagtasilu fil buhayrati. Fi ayyamil harri nagtasilu fil buhayrati. Issiq kunlari ko'lda cho'milamiz. As-samaku kathirun fi nahrina. As-samaku kathirun fi nahrina. Baliq bizni daryomizda ko'p. ذهبنا يوم الخميس إلى الغابة وكان الحر شديدا جدا. ذهبنا يوم الخميس إلى الغابة وكان الحر شديدا جدا.
Peyşəmbə günü urmanga bordik. Issiq juda ham qattiq edi. Faqtasalna fi buhayratin hunaka. Faqtasalna fi buhayratin hunaka. Va u yerdagi ko'lda cho'mildik. Va baqina fil g'obati ila vaqti al-g'urubi. Va baqina fil g'obati ila vaqti al-g'urubi. Quyosh botish vaqtiga qadar o'rmonda qoldik. Thumma raja'na ila al-bayti. Thumma raja'na ila al-bayti. So'ng uyga qaytib keldik. Va kanat ummuna ahdarat lana asha'an. Fata'ashshayna va sharibna ash-shaya. Va kanat ummuna ahdarat lana asha'an fata'ashshayna va sharibna ash-shaya. Onamiz bizga kechki ovqatni hozirlab qo'ygan edi. Biz kechki ovqatni yedik va choy ichdik. Thumma sallayna al-isha'a wa fi as-sa'ati al-ashirati nimna 'ala al-firash. Thumma sallayna al-isha'a wa fi as-sa'ati al-ashirati nimna 'ala al-firash. So'ng xufton namozini o'qidik, soat 10 da to'shakka yotdik, ya'ni uxlagani yotdik. Mana shu bilan matnimiz ham tugadi. Matnda ham aytarli yangi bir qoida o'tgani yo'q. Mashqni o'qib beraman. Mening to'shagim osmon, yer, tog', yomg'ir, qor, ko'l, daryo, dengiz. Bular hammasi lug'atlar ekan. Toqqa chiqdim. Yomg'ir yog'di, qor yog'di. Yomg'ir ko'p yog'di. Ochiq kun, ochiq tun. Tog'dan tushdilar. Quyosh botdi. Quyosh botgandan keyin boqqa boraman. Bu oydir, bu yulduzlar. Sizning bog'ingizda meva ko'pdir. Xo'p, mashqlarni ishlash uchun kerakli bo'ladigan ba'zi bir qoidalarni aytib qo'yamiz. Shamsun so'zi muannas hisoblanadi. Shamsun oxirida toy tanisi bo'lmasa ham, shamsun so'zi muannas hisoblanadi. Hop, ba'zi bir so'zlarni mashqlarda ko'pligini so'rab qolyapti. Lug'at o'laroq biz uni ko'pligini o'tmagan bo'lishimiz mumkin, lekin kitobimizning orqa tomonidagi lug'atlar qismida har bir lug'atni yonida ko'pligi bilan birga berib borilgan. Albatta, kitobda kelmaganlari. Xo'p, 40-chi darsimiz tugadi. 41-chi darsni o'qiyman. Ad-darsul hadi wal arba'un. 41-chi dars. Lug'atlarni o'qiyman. Sallatun. Sallatun. Savat. Mizanun. Mizanun. Tarozi, mezon. Bizning o'zbek tilida ham bor bu. Qoribun. Qoribun. Yaqin. Ba'idun. Ba'idun. Uzoq. Sahlun. Sahlun. Oson, yengil. So'bun. So'bun. Qiyin, og'ir. Vaznun. Vaznun. Tortmoq, o'lchamoq. Mas'alatun. Mas'alatun. So'ramoq yoki masala ma'nosi ham bor. Irodatun. Irodatun. Xohlamoq, istamoq. Mundu. Mundu. Dan beri. Ma'lum bir vaqtni aytib, shundan beri degani. Qattu. Qattu. Hech ham. Aslo. Iza. Iza. Agar. Iza ja'a. Iza ja'a. Agar kelsa. An. An. Moq. Ma'nosini bildiruvchi qo'shimcha. Buni hozir matnda o'tamiz, yo lug'atlarni o'qib bo'lgandan bir ba'zi bir lug'atlarga to'xtalib o'taman. Yajibu alayka. Yajibu alayka. Senga vojib bo'ladi. Kerak, lozim bo'ladi. Shart bo'ladi. Bu vojib deganda diniy vojibni tushunmaylik. Senga vojib bo'ladi deganda qilishing shart bo'ladi ma'nosida. Yajibu alayka an taqra darsaka. Yajibu alayka an taqra darsaka. Darsingni o'qimog'ing
senga lozimdir, shartdir, vojibdir ma'nosida. Xo'p, mana bu yerda ba'zi bir lug'atlarga to'xtalib o'tmoqchiman. Qoribun yaqin so'zi birinchi navbatda. Yaqin so'zimiz bizda biror bir narsaga yaqin deb ga qo'shimchasi bilan ishlatiladi. Masalan, nima? Bizni uy maktabga yaqin yoki nima? Aytaylik, mana doska menga yaqin, men kompyuterga yaqinman va hokazo bir qancha misollarni aytishimiz mumkin. Har birida yaqin so'zi ishlatilganida qo'shimcha o'laroq bizda ga qo'shimchasi qo'shiladi, lekin arablarda ko'pincha min qo'shimchasi ishlatiladi. Min qo'shimchasi dan bilan. Ya'ni masalan, uyimiz maktabdan yaqin deyiladi. Maktabga demasdan. O'shunaqa o'rinda biz tarjimada ga deb o'tib ketaveramiz. Bu birinchi masala. Keyingisi, xo'p, sahlun oson, yengil dedik. Bu vaznda, ko'targandagi yengillik nazarda tutilmayapti. Ma'naviy yengillik oson ma'nosi bilan shuning uchun yonma-yon keltirildi. So'bun ham qiyin, og'ir dedik. Qiyin bilan yonma-yon kelyaptimi? Demak, u yerdagi og'ir deganimiz o'sha qiyin ma'nosidagi og'ir. Ya'ni vazni og'ir, kilogrammi og'ir degan ma'noda emas. Xo'p, keyingisi mana mas'alatun, mezon so'zlari o'zbek tilida ham xuddi shu shaklda qo'llaniladi. Iroda so'zi, irodatun, bizdagi iroda. Bu iroda so'zi bizdagi ko'rinishi biroz boshqacharoq. Iroda bizda xohish va istakdan yuqoriroq darajadagi qat'iyat, bir narsani qilishga bo'lgan iroda nazarda tutiladi. Lekin arab tilidagi asl ma'nosi xohish, istak degani. Keyingisi qattu so'zi. Qattu so'zi doim nimada bo'lishsiz ma'noda ishlatiladi. Bo'lishli ma'noda ishlatilmaydi. Masalan, judayam yaxshi degan ma'noda jayyidun qattu deyilmaydi. Doim o'zbek tilida ham aslo, hech hamlarni keltirdik. Bular ham doim bo'lishsiz ma'noda ishlatiladi. Hozir pastda hammasiga birma-bir misollar o'tadi. Xo'p, an so'zi, an bu doim hozirki va kelasi zamon fe'llarining oldida keladi. Hozirki yoki kelasi zamon fe'llari arab tilida muzori fe'li deyiladi deb aytgan edik. Muzori fe'lini oldida an kelsa, oxirini fathali qilib a qilib o'qitadi. Mana yajibu alayka an taqro'a. An taqro'a o'zi asli taqro'u bo'lish kerak edi. Shu yerda oldida an kelgani uchun taqro'uni oxirini taqro'a deb fatha bilan o'qiymiz va bu an o'zidan keyingi fe'lni mastarga aylantirib beradi. Ya'ni o'qiysandan o'qimoqliging, o'qimog'ing deb mastarga o'girib beradi. Mana shu bilan lug'atlarga tegishli asosiy qoidalar tugadi. O'zi asli qoida ham emas, ba'zi bir qo'shimcha ma'lumotlar bular. Mana endi bularning misolini matnda o'qib o'rganamiz. Matnni boshlayman. Aynal mizanu hunaka fid dukkani. Aynal mizanu hunaka fid dukkani. Tarozi qayerda? U yerda, do'konda. Vazantul inaba bil mizani. Vazantul inaba bil mizani. Uzumni tarozida tortdim. Tarozi bilan o'lchadim. Hadhihi al mas'alatu sa'batun jiddan wa hadhihi sahlatun. Hadhihi al mas'alatu sa'batun jiddan wa hadhihi sahlatun. Bu masala juda og'ir. Bunisi esa yengil. Oson ya'ni. Vazantu tuffaha. Vazantu tuffaha. Olmani o'lchadim. Yuzanu tuffahu. Yuzanu tuffahu. Olma tortiladi, o'lchanadi. Faridun yazinu tuffaha bil mizani. Faridun yazinu tuffaha bil mizani. Farid olmani tarozida tortyapti. أين وضعت البرتقال هنا في السلة؟ أين وضعت البرتقال هنا في السلة؟ أبلسين قيرجة قيدين بويرجة سواتجة. هل رأيت صاحبك سعيدا اليوم؟ لا، ما رأيته منذ خمسة أيام. هل رأيت صاحبك سعيدا اليوم؟ لا، ما رأيته منذ خمسة أيام.
O'rtog'ing Saidni bugun ko'rdingmi? Yo'q, uni 5 kundan beri ko'rmadim. Hal ta'rifu muallimana ya Farid wa hal ra'aytahu? La ya sayyidi la a'rifuhu qattu. Hal ta'rifu muallimana ya Farid wa hal ra'aytahu? La ya sayyidi la a'rifuhu qattu. Ey Farid, muallimimizni bilasanmi, taniysanmi? Va uni ko'rganmisan? Yo'q ey hojam, uni hech ham ko'rmaganman. Hech ham bilmayman yoki tanimayman. Darsuna al-yawma sa'bun jiddan va kana darsul amsi sahlan jiddan. Darsuna al-yawma sa'bun jiddan va kana darsul amsi sahlan jiddan. Bugungi darsimiz juda ham qiyin, kechagi darsimiz juda ham oson edi. O'zlarining darsini aytayapti, bizni darsni aytmayapti. Ya'ni xavotirga tushib qolmanglar, bizni bugungi darsimiz qiyin ekan deb. Hal turidu an tadhhaba ma'iya ila as-suqi? Na'am, bikulli sururin. Hal turidu an tadhhaba ma'iya ila as-suqi? Na'am, bikulli sururin. Men bilan birga bozorga borishni xohlaysanmi? Ha, jonim bilan. Bayti qoribun min as-suqi. Bayti qoribun min as-suqi. Meni uyim bozorga yaqindir. Mana bu yerda hozir bozordan keyin, yaqindan keyin e'tibor beraylik. Min qo'shimchasi kelyapti, dan qo'shimchasi. Ya'ni meni uyim bozordan yaqin bo'lyapti. Lekin biz shuni o'zbek tiliga o'girganda bozorga yaqin deb ga qo'shimchasini ishlatib ketamiz. Baytukum ba'idun minal madrasati. Baytukum ba'idun minal madrasati. Sizni uyingiz maktabdan uzoq. يجب على التلميذ أن يحترم معلمه دائما. يجب على التلميذ أن يحترم معلمه دائما. O'quvchi doimo ustozini hurmat qilishi kerak. يجب علينا أن نحترم أبوينا. يجب علينا أن نحترم أبوينا. Biz ota-onamizni hurmat qilmoqimiz vojib, lozim, shart. إذا أردت أن تكون رجلا عالما فاجتهد في درسك كثيرا. إذا أردت أن تكون رجلا عالما فاجتهد في درسك كثيرا. Agar olim inson bo'lishni, olim kishi bo'lishni istasang, darslaringda ko'p harakat qil. يجب علي أن أقرأ درسي. يجب علي أن أقرأ درسي. Darsimni o'qishim kerak yoki darsimni o'qishim shart. Ilbasil mi'tafa idha kana al-yawmu baridan va idha ishtadda al-bardu falbasil farwata. Ilbasil mi'tafa idha kana al-yawmu baridan va idha ishtadda al-bardu falbasil farwata. Agar kun sovuq bo'lsa, paltoni kiy. Agar sovuq qattiqlashib ketsa, unda po'stinni kiy. خرجت أمي إلى السوق فدخلت دكانا فاشترت 3 كيلوغرامات عنبا وبطيخا وشماما ثم رجعت إلى البيت. خرجت أمي إلى السوق فدخلت دكانا فاشترت 3 كيلوغرامات عنبا وبطيخا وشماما ثم رجعت إلى البيت. Onam bozorga chiqdi. Do'konga kirib 3 kilogram uzum, tarvuz, qovun sotib oldi. So'ng uyga qaytib keldi. Mana shu bilan matnimiz ham nihoyasiga yetdi. Mashqlarni o'qib beraman. Olma savatda. Tarozi qayerda? Bu yerda. Olma qayerda? U yerda. Madrasaga 4 kundan beri bormadim. Sen darsingni yodlashing kerak. Bu dars yengildir. Bu dars og'irdir. Bu masala juda yengildir, bunisi juda og'irdir. Bizning uyimiz sizning uyingizga yaqin, sizning uyingiz madrasadan uzoq. Salimni hech ko'rmadim. O'qituvchimizni hech ko'rmadim. Olmani tarozida tortdim. Usmonni ko'rdingmi? Yo'q, 3 kundan beri uni ko'rmadim. Mana shu bilan mashqlarimiz ham nihoyasiga yetdi va bu mashqlarning javobini inshaalloh
kelgusi darslarimizda o'qib eshittiramiz. Shu bilan bugungi darsimizga ham yakun yasaymiz. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastag'firuka va natubu ilayk.